Jizzax viloyat prokuraturasi, Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi hamda G'alarol tumani mas'ul rahbarlari ishtirokida Sangzor 15 yo'l patrul xizmati maskani atrofidagi yo'l yoqasida joylashgan noqonuniy savdo rastalari egalari bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, mazkur rastalarni xavfsiz joyga olishligi tushuntirildi. Mazkur hududdan o'tuvchi M39 Toshkent-Termiz avtomobil yo'lining 1013 kilometridagi ana shunday yo'l yoqasida tadbirkorlar tomonidan o'zboshimchalik bilan qurib olingan rastalar transport vositalarining ravon harakatiga xavf solmoqda. Bu borada savdo rastalarini boshqa xavfsiz joyga ko'chirish bo'yicha rasta egalari bilan tushuntirish ishlari olib borilib, maxsus texnikalar yordamida serqatnov yo'l yoqalaridan olindi. Mana bugun Jizzax viloyati viloyat prokuraturasi hamda G'alarol tumani prokuraturasi, G'alarol tumani ichki ishlar bo'limi va G'alarol tumani yo'llardan foydalanish unitar korxonasi bilan hamkorlikda ushbu joylarga o'rnatilgan noqonuniy savdo shoxobchalari olish ishlari amalga oshirilmoqda. Xalqaro ahamiyatga ega yo'ldan o'tuvchi transport vositalarining oqimini erkin va ravon harakatlanishi uchun hamda oxir-oqibatli yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida ushbu ishlar amalga oshirilmoqda. Bu kabi tadbirlarning olib borilishidan maqsad yo'llarda harakat va insonlar hayot xavfsizligini ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir.